So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan karantin vaqtida o'rnatilgan cheklovlar va tartib qoidalariga zid ravishda qo'shtirnoq ichida to'kin hayotni davom ettirayotgan shaxslarning videosi aholi o'rtasida juda ko'p muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv harakatlari davomida ushbu fuqarolar topilib, ularga nisbatan karantin qoidalarini buzganliklari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan ma'muriy hujjatlar rasmiylashtirildi. Sud tomonidan ushbu holat bo'yicha to'plangan hujjatlar ko'rib chiqilib, ularning 5 nafarga nisbatan 15 sutka va 5 nafarga nisbatan 10 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Huquqbuzar Xoliqov Ulug'bek Xamroqulovich O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi 1-qismi, 183-moddasi va 187-moddasi 1-qismida ko'rsatilgan huquqbuzarlikni sodir qilgan deb topilsin va unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 34-moddasiga asosan uzil kesil qat'iy jazo 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Mani tug'ilgan kunim bo'lgan munosabati bilan tushlik payti tug'ilgan kunni ham nishonlab oldik va buni men syomka qilib, do'stlar davrasi guruhiga, gruppasi bor, Telegram tarmog'iga yubordim. U yerdan kimdir uni tarqatib yuborgan ijtimoiy tarmoqlarga. Bu ishimizdan juda ham afsusdaman, pushaymonman. O'rganishlar davomida to'kin dasturxon davrasidagi huquqbuzarlar orasida ichki ishlar organi xodimi ham borligi aniqlandi. Xizmat tekshiruvi xulosasiga ko'ra, ushbu xodim ichki ishlar organlari xizmatidan bo'shatildi. Fuqarolarimizga yana bir bor eslatib o'tmoqchimizki, aholi o'rtasida vahima uyg'otuvchi, haqiqatga to'g'ri kelmaydigan va karantin tartib qoidalari bilan bog'liq noo'rin ma'lumotlarni tarqatganlik uchun ma'muriy va jinoiy javobgarlik belgilangan.